Assalomu alaykum, men Bozor.uz kanali kuzatuvchilari. Bugun sotuvimizda BMW E39, narxi 8,5 ming dollar bo'lishi. Xo'p, mashinamiz 2000-yil Restyling M52 2,5 litr mexanik korobka bilan jihozlangan TU motor. Xo'p, mashinamizning lyuklari mavjud. 17 stildagi Raza Cherokee 66-stil disk keladi. Oldi MK bumper, orqasi ham MK bumper ekan. Ko'rishingiz mumkin. Oldin nozrilari nikkel. Juda ham o'ziga yarashib turadi shu nozrilari. Hop, mashinani haydab ko'rdim, bildi. Bunaqa seriozniy ishlari yo'q. Mayda-chuyda ishlari bor. Ideal holatga olib kelgungacha. Lekin mashinamizning holatlari zo'r ekan. Bemalol kelib, yana tekshirib, suvaklarini haydab, kamko'slari nimaligini ko'rib, bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Lekin men unaqa seriozniy ish ko'rmadim mashinamizda. Salon qismini ko'rishingiz mumkin. Patologlarimiz qor yetirilgan. Ularimiz stiklanniy. Hop, akam aytayotdilar. Original karbon ekan mashina. O'zlari o'rganibdilar YouTube'dan. Bir oydan shu o'rganib o'zim qildim, aka aytayotdilar. Baraka topsinlar. Mashinamizda 400 ming yurgan. Hammasi original karbon element. Hado'ylar yaxshi ekan, motorlari moy emas ekan. O'rtoqlar bemalol kelib tekshirib xarid qilsanglar bo'ladi.